yaratdik. Ikki bora zarba berildi. Va har ikkisi de Eldor Shomurodov. Uchinchisi bo'ladimi? Bu safar ham zarba gol! Hisob ochilmoqda O'zbekiston terma jamoasi vakillari. Aliddin Aliqulov. Borishmoqda. Anadurdiyev gol barobar. Anadurdiyev. Xo'sh. O'ng qanotdan yo'q. Urunov. Yaxshi imkoniyat. Shomurodov Urunov. Zarba! Qanday gol! Gol, gol, gol! Kombinatsiya juda chiroyli gol. Oston Urunov. Mana Abbos bazda Ostonga, bazda aynan Abbosga uzatma beryapti. Mana bu yerda ham chiroyli uzatma. O'ng qanotda bo'shliq. Aliqulov yetkazdi gol! Va nihoyat Sherzod Nasrullayev qanot vakillari Husniddin Aliqulovning uzatmasi va Nasrullayevning goli.